Aka, orqamda turgan Xitoy yuk mashinasini olmoqchisiz, lekin ikkilanyapsiz. To'g'ri, bu mashinani запчасть ini qayerdan olaman, тент ini qayerda qildiraman deb o'ylanayotgan bo'lsangiz, men sizga bitta zo'r joy ko'rsataman. Hamma ishingiz tez va sifatli bitadi. Qo'mariqqa mashinangizni olib kelasiz. Bu yoqda ikkita tashkilotimiz bor. Termotent va Changan Center. Termotent to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, mashinangiz Changan avtomobili bo'lsa, orqa bortiga xohlasangiz тент xizmati, xohlasangiz furgon xizmati, xohlasangiz холодильник xizmati, bundan tashqari газ установка xizmatlari ham bor. Changan Center bo'yicha gaplashadigan bo'lsak, bu yoqda servis xizmati mukammal, костоправ xizmati, ходовой, motor, электрика xizmati, тонировка, hamma jamiki nima xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa servisda Changan Centerda mavjud. Undan tashqari запчасть do'konimiz ham bor. Bu yoqda o'zinglarni mashinanglarga har xil aksessuarlarni и запчасть larni topsanglar ham bo'ladi. Aka, endi siz bunga o'xshagan Xitoy yuk mashinalarini olishga cho'chimasangiz ham bo'ladi. Qumariqqa olib keling, hamma ishingizni mukammal va sifatli bitirib beramiz.